assalomu alaykum muhtaram muxlis aynan shu ohang bilan ko'plab muxlislarga ega bo'lgan shuhrat madaminov haqida sizga ma'lumot berib o'tamiz shunday ekan videoni oxirgacha tomosha qiling ushbu video ostida albatta o'n mingta like bo'lishiga ishonamiz va sizga yaqin bir yil ichida turfa olam ijodkorlari bilan intervyu qilishga va'da beramiz jarayonlarni tezlashtirish uchun like bosib bizni qo'llab quvvatlang shuhrat madaminov 1985 yil xorazm viloyati urganch shahrida oddiygina yashovchi ziyolilar oilasida tavallud topgan oilasidagi muammolar tufayli bir joydan ikkinchi manzilga ko'chib o'tishga to'g'ri kelgan shu sababli ham 11 yillik maktab ta'limini 4 ta maktabda tamomlagan tarix faniga qiziqishi bolaligida ya'ni 5 sinfida boshlangan va chuqur o'rgangan qadrdon tomoshabin sizga ideal taklifni bermoqchimiz Barier, so'rtok kachalik darvoza va darvoza oldiga bejirim va sifatli mahsulotlardan tayyorlangan ishlarimizni taklif etmoqchimiz siz istalgan qalinlikdagi temir va valistlardan shuningdek xohlagan rangingizda yasab o'rnatib beramiz uzoq yillik tajribaga ega professional ustalar raqamlarini ekraningizda qoldiramiz hoziroq qo'ng'iroq qilib xizmatlardan butun o'zbekiston bo'ylab foydalaning bir yillik maktab ta'limini yakunlagach dastlab yuridik universitetga o'qishga topshirgan biroq kira olmagan ikkinchi yil ham muvaffaqiyatsizlikka uchragan uchinchi yili esa urganch davlat universitetining tarix huquq fakultetiga o'qishga kirgan talabalik yillari xorazm teleradio kompaniyasida malakasini oshirgan oliy diplomni qo'lga kiritganidan so'ng bir qancha muddat kollejda ishlagan bir necha yil davomida hokimiyat organida ham faoliyat yuritgan va boshqa sohalarda ham omadini sinab ko'rgan yuqoridagi barcha ishlardan ko'ngli to'lmagandan so'ng xorijiy davlatga ketishga qaror qabul qiladi viza chiqish arafasida ukasi g'ayratbek unga youtube kanal ochish taklifini beradi va shuhrat aka roziligi bilan turfa olam youtube kanali ochiladi oradan vaqt o'tib unga asosiy yo'nalish tanlash kerak bo'lganda o'zi bilgan va tomoshabinlarga foyda keltiradigan tarixiy ma'lumotlar yo'nalishini tanlaydi sizga ma'lumki 7 yildan buyon shu yo'nalishda blogerlik faoliyatini olib bormoqda har kuni YouTube ga bergan e'tibori tufayli hozirgi kunda ikki millionga yaqin obunachilarga ega sevimli mashg'ulotlaridan biri kinoteatrlarda oskar mukofotiga loyiq filmlarni ko'rish va ko'pchilikni e'tiboridan qochgan kitoblarni o'qish tarixiy kitoblarni qo'pol qilib aytganda yotib olib o'qiydi qadrdonim sizga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarimiz shundan iborat edi sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa layk like bosib kommentariyada fikrlaringizni qoldiring xayr salomat bo'ling